Yor to'yiga chaqirganday shuncha odam kelibdi. Tog'a, jiyan, amma, xola bir kamas bo'lib kelibdi. Asta asta qadam bosar buncha qo'pol qadamlar, hayo bilan ibolarini uyga tashlab kelibdi. Kelibdi, kelibdi, uyga tashlab kelibdi. Tomdan tushgan tarashaday kuyov tura yonida, tomdan tushgan tarashaday kuyov tura yonida, go'yo kelin Anjelina Jolli Bred Pitt bilan kelib, ensalari qotib qotib ko'z tegmasin aftiga. Shunga o'xshash uchta to'rtta oyimchalar kelibdi, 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 oyimchalar kelibdi. Sumbul sumbul soch o'rnida supurgiday kokillar, sumbul sumbul soch o'rnida supurgiday kokillar, qosh o'rnida qora qalam chizib qo'yib kelibdi. Dugonalar yasangan ranglariga rang qo'shib, shunga o'xshash uchta to'rtta oyimchalar kelibdi. Bu dargohga to'ymas bo'lib kelgan ekan bu kelin, bu dargohga to'ymas bo'lib kelgan ekan bu kelin, stoliga manti, kabob, tovuqlarni teribdi. Chakagiga tinim yo'q, kilogrammi tosh bosib, bitta o'zi yetmaganday opa singil kelibdi, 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 opa singil kelibdi. Uylanmading o'sha fermer Rustamboyning qiziga, uylanmading o'sha fermer Rustamboyning qiziga, hech bo'lmasa haydov chiqib olar edi o'ziga. Oyoq tirab turib olding injiq dadangga o'xshab, topgan qizing 7 yoshli o'g'li bilan kelibdi, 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 o'g'li bilan kelibdi.